sizni onangiz ham bir vaqtlar orzulari bor kichkina qiz edi. Ehtimol, u hozir yashayotgan hayotni aynan shunday tasavvur qilmagandir. Siz onangizni ko'pincha faqat ona sifatida ko'rasiz. Uy, ovqat, kir, g'amxo'rlik. Go'yo u tug'ilganidan beri faqat mana shu vazifalar uchun yaratilgandek. Go'yo u tug'ilganidan beri faqat ona bo'lgandek. Ammo u ham bir vaqtlar orzu qilgan, kulgan, umid qilgan kichkina qiz edi. Qayerlargadir borishni orzu qilardi. Kimdir uni chin dildan tushunishini kutardi. Balki u ham kimningdir mehriga zor bo'lgan. Balki kechalari yostiqqa yuzini bosib yig'lagan. Uning ham sevgan ranglari, yoqtirgan qo'shiqlari, aytilmay qolgan gaplari bordir. Hayot esa asta-sekin uni onaga aylantirdi. Va u o'z orzularini ichga yutib, sizni orzularingizni birinchi o'ringa qo'ya boshladi. Siz baxtli bo'ling deb u o'z baxtidan kechgan vaqtlari bo'ldi. Siz uni har kuni ko'rasiz, lekin balki uni haqiqatdan ko'rmayotgandursiz. Uning charchagan nigohlarini, ichga yutgan og'riqlarini, hech kimga ayta olmagan dardlarini sezmayotgandursiz. Bir kun keladi, u sizni chaqirib o'tirmaydi. U siz bilgan onadan oldin orzulari bor qiz edi va ehtimol hali ham ichida o'sha qiz yashayapti. Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman.